aytash shaytonlar. Urmasam, so'kmasam, yomon gapirmasam, go'ringga ketasanmi? Siz mana o'g'illarimizni boshqacha, mana zombircha qizingizni boshqacha ko'rasiz. Ajratasiz. It bilan tirnoqni ajratib bo'lmaymish. Elni ko'ndirib eshak qang'irabmi? Men hammasini birday yaxshi ko'raman. Qasamxo'rlik qilyapsiz, ketaman. Ketsa ketaver. Faqat mana Tulla qizimni tashlab ketasan. Jil qizim. Eringa so'zingni o'tkazda. E'tiborosh qiladi. Salishni gapirsa yolg'ondan yig'la. Keringni ichachib hamma aytganlaringni qiladi. Bujon, ayamni gizlamang. O'zi bir kunga mehmonga kelsangiz, 40 kun uyimizda janjal bo'ladi. Urushni xamirtirsinizyo. Voy tavba. Hammasini aytdingmi qizim? O'zimdan ozgina ko'rsaman. Malades, ana shu seni yaxshi ko'raman-da. Shu sovuqda mashinani mushtak bolalarga judiryapsizmi? Hech balo qilmaydi, pishadi. Zilola qani? Sherda mashina ichida pechkasini qo'shib berganman, o'tiribdi. Nima qarashmayapti, shoxi bormi? Jinnimi, sen sovuq-ku, shamollab qoladi. Yo tavba, o'g'il desa boshqashiydi, qizim desa tomdan tashiydi. Mana, yo'qqa teringni ishni olaman. Ye, tayoq tashi qo'lini urib sindiraman hozir. Nima shu qizingizni tarafini olaverasiz? O'g'illarim har doim yonimda. Qizim ertaga bir joyga tushib ketadi. Otasini mehriga to'ysa, ertaga mehriga muhtoj bo'lmaydi deyman-da. Buni ustiga qiz bola otani jannatga yetaklaydi deyshadi. Rostdanam, o'g'il farzandchi. Endi bilmadim, menimcha shu kreditga yetaklasa kerak-da.